Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y qo'shqor ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani quramidamiz. Bugun mana arzon chegaramizga xonadonlarga yetib keldik. Bunga video sevkamizda 2 partiya mana shu qo'shqorlarni ham lekin yorib berishlar kerak ekan. Bu qo'ylarning narxi nech bo'ldi, dasakalar qanaqa, yemishlar yaxshimi, hamma ma'lumotni olasa, akalarimiz o'zlaridan olib berish kerak edilar. Videolarni albatta oxiriga ko'rib, farzingizga bitta like bosib kanalga obuna qo'shib qo'yamiz. Hurmatli obunachilar, barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Bugun hafta kuni seshanba, bugun 30-may. Agarlar videoni albatta oxiriga ko'ramiz, qanunda biz boshladik. Xo'p, buni soni nechta hozir? 16 boshi. Hammas xushxora? Hammas xushxora akalar mana. Qayerdan keldingiz endi bular? Qirg'iziston. Qirg'iziston Yedilboylardan, ha? Qirg'izistondan keyin Yedilboylardan mana. Lekin yorib berishlar kelibdi kattalardan, ha? Kattaroqlardan kelibdi. Haydanchi bir. Zotga ko'p bo'lgan ashida zotga. Zotga so'raylar, chiz zotga ko'p bo'lgan ekanlar mana. Jullar ham oyizib qo'yilgan, tayyor, ha? Tayyor, buni olingan. Rasod qilinmaydi. Mana bu dimani ko'rdingmi mana, yorib berishlar ekanlar. Ularda bo'yi nechi qa bo'yi? 70 pilis. 70 pilis, ha? 70. Oldi 78, ha? Oldi 78. Necha oylik ular yoshi? 7 oylik abadi. 6 oylik, 7 oylik ag'badi. Mana qo'ylar yaltirashni ko'ringlar. Jassiqqa kelganini yuvolyapti. Mana shu zotga tavsiya qilinaveradi. Tirib yesgan nechadan chiqadi bular? Bunisini bilmadim. Mana shu o'rtadan shuncha dumbalar narsini. Tirib yesib tortilmagan hali. Mana bu dumbani ko'ringlar mana buni. Yorib berishlar dedim, dumbani ko'ringlar. Hali yaqin o'rta bunaqalar chiqmagan lekin, ha? Mana qashqash qovozlariga dumbani ham lekin yorib berishindi mana. Bularning narxi nech pundan bir joyga bo'lsa? 16tasi. 2200-dan. Kami ham bor, ha? Xudo xolasa kelishadigan joyi ham bor ekanlar, 2200 ming so'mda mana. Lekin xudo xolasa narxlar yaxshi. Mana yana bitta, mana bu bunaqa rakida dumba olaman deganlar mana. Ha, yemni ko'taraveradi, yem bersa, xudo xolasa. Yemni ko'taraveradi o'zi, ikki kishi qatori o'zi mana. Kishi qatori qo'chqorlar ekanlar. Mana buni sifatini ko'ringlar, dona olaman deganlar nech pul razinsa qiladi? Holatiga qarab aytiladi, ha? Holatiga qarab xudo xolasa. Xohlasang kattasi, xohlasang kichikroqni olamansan, holatiga qarab razinsa qiladi. Lekin bir joyga bo'lsa arzon, ha? Arzon kelishtirib beramiz. Bir joyga bo'lsa arzon. Dastagasi qayergacha? Dastagasi kelishaveramiz. Kelishaveradi, ha? Samarqandga. Samarqandga dastaga qildirib beriladi akalar. Ikkinchi partiya ularni ukasidan, ha? Ikkinchi partiya ularni ko'lardan. Qulog'lari ham o'zi 90% butun ekan, o'zi? Butun. Hurmatli obunachilar, shoshilamiz. Endi ikkinchi partiya navbat. Hurmatli obunachilar, mana endi ikkinchi partiya navbat. Ikkinchi partiya chechimni berib, kuzgacha vaqt ko'paytirib yuraman deganlar, pulimni o'stiraman deganlarga bu. Son nechta buni? 11ta. Son 11 bosh. Bular nechalar yoshlari? To'raydan o'tgan. To'raydan o'tgan, ha? To'raylikdan o'tgan. Xolos, uzoqroq boqaman deganlar bo'lsa, qurvonlikka tayyor bo'lmaydi. Yo'q. Qurvonlikka tayyor bo'lmaydi. Jonar ko'rinib chiroyli. Ular bo'yi necha xil bo'yi? 60 pilis, ha? Xolos, 60. 65 ga ham o'tadi, ha? 65 ga ham o'tadi akalar. Yeb chiqa lekin. Yaxshi. Xolos, zo'r, ha? Nechun garantiya? Bir hafta 10 kun garantiyasi beriladi. Vitaminlar qildirib beriladi. Kelish qilib beriladi. Kelish qilsa, vitaminlar qildirib beriladi mana. Akalar, jonvor ko'rinmay ekan, xudo xolasa, ozgina-ozgina yemgan, o'zgaraveradi. Bular nechi puldan bir joyga bo'lsa? 1.5 million. 1.5 milliondan? Kami ham bor, ha? Kelishsa. Xudo xolasa, kelishlarda telefonda? Telefonda. 1.5 milliondan, lekin soliq narxida. Mana, dumbani ko'rinmay, dumbani akalar. Sariq ishqibozlari, sariqdan ham bor bir dona. Bir dona sariqdan, kashtanlardan. Zotga zo'raylar, zotga ham bor. Dona olaman deganlar, nechi pul razinsa qiladi? Uni ham telefon qilsa kelishaveradi. Uni ham telefonda kelishadi. Lekin bitta odam olib boqadigan, soni ham ozgina. Soni ham ozgina. Soni ham ozgina. Dastaga xudo xolasa kelishni yollab qilib beriladi, ha? Dastaga kelishadi akalar, qildirib beriladi. Hozircha shular endi. Endi bir nomerni aytib yuboringchi. 92. 90 shular. 118. 118. 36-93. 36-93, ha? Telegram hisoblar bor? Yo'q. Telegram hisob yo'q. Xudo xolasa akalar. Mana shu nomerga ikkilarda bo'ladi, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bitta like bosib, kanalga obuna qo'shib unutmaymiz. Keyingi videolarda ko'rishuncha, sog' bo'ling, salomat bo'ling.